oilada 4 farzandmiz va ularning eng kenjasi men bo'lganman, erkak farzand bo'lganman. 18 yoshimda turmushga chiqqanman harbiy oilasiga. Ularda oilada juda ham tartib intizomga rioya qilinardi. Harbiylarcha tarbiyalanishganida ko'chaga chiqqanimda ham meni palonchi deb ismimdan chaqirishmasdi, polkovnik kelini deb gapirishardi. Undan men juda faxrlanardim. Mana shu formamni kiyib birinchi marta ota-onamni yonligisiga borganimda odamlar juda ham xursand bo'lganlar. Hujjat ishi juda jiddiy ish, juda javobgarligi katta, lekin o'rganib ketganman, juda ham yaxshi ko'raman o'zimni ishimni. Qiz bolaning bo'yi yetar ekan, tabiiyki palohmon toshidek boshqa bir xonadonga uzatiladi. Aslida ana shu xonadonga borish, ko'nikish va u yerdagi oilaviy muhitga o'rganishning o'zi bir mas'uliyat, ammo mana shu mas'uliyat bilan birgalikda shu xonadondagi oilaviy, ya'ni sulolaviy kasbni davom ettira olish har qanday kelinning ham qo'lidan kelavermaydi nazarimizda. Assalomu alaykum. Efirda Ichki ishlar vazirligi axborot xizmati media markazi tomonidan tasvirga olinadigan ayol ko'rsatuvining navbatdagi soni. Ko'rsatuvimiz qahramoni kelinlik uyidagi sulolaviy kasbni 20 yildan ortiq davom ettirib kelayotgan Iroda Qosimova. Men Qosimova Iroda Ergashovna. 1972 yil 16-sentyabrda Toshkent shahrida ziyoli oilada tug'ilganman. Otamlar avtokorxona haydovchisi bo'lib ishlaganlar, onamlar shifokor bo'lib ishlaganlar. Oilada 4 ta farzandmiz va ularning eng kenjasi men bo'lganman, erkak farzand bo'lganman. Odamlar juda ham meni boshqacha ko'rganlar, chunki akalarim bilan, opalarim bilan oramiz juda katta bo'lgani. Sabab ikkita opam bor. Katta opam o'qituvchi sohasida ishlaydilar, keyingi opam shifokor, akam o'zimiz ichki ishlar vazirligidan nafaqaga chiqqanlar. 121 maktabda o'qiganman, Qorasuv dahasida. O'sha yillarda men juda ham tikuvchilikka qiziqqanman, modelyer dizayner bo'laman deb harakat qilganman. Tekstilniy institutiga imtihon topshirib, ball yetmay kiraolmaganman. Shu bilan 18 yoshimda turmushga chiqqanman harbiy oilasiga. Kelin bo'lib tushganman. U yoqda qaynatamam, qaynag'alarim ham, dinastiya hammaligisi organ sohasida ishlashardi. Turmush o'rtog'man. Qaynatamlar polkovnik bo'lganlar, Ichki ishlar vazirligi akademiyasida rahbar lavozimida ishlaganlar ancha yil. Lekin men kelin bo'lganimda ular nafaqa deydilar, akademiyadan xodimlar kelib, shogirdlari kelib ko'rishardi, xabar olishardi, kerak bo'lsa maslahatlar berardilar. O'shalarni orasida ayol xodimalar ham kelardi. Shularga qarab havasim kelib, men birinchi forma kiyishga ishtiyoqim uyg'ongan. Ularda oilada juda ham tartib intizomga rioya qilinardi. Harbiylarcha tarbiyalanishganida turmush o'rtog'imni akalari ham, o'zlari ham shu sohada edilar. Ularning tarbiyasiga mahalladagilar ham boshqacha havas qilishardi-de. Ko'chaga chiqqanimda ham meni palonchi deb ismimdan chaqirishmasdi, polkovnik kelini deb gapirishardi-de. Undan men juda faxrlanardim. Vaqtlar o'tib, 3 ta o'g'il farzandli bo'ldim. Bolalarim katta bo'lib, maktabga chiqqanidan keyin men Ichki ishlar vazirligi JAR sport sog'lomlashtirish markaziga buxgalter lavozimiga ishga kirdim. Turmush o'rtog'im ham shu Ichki ishlar vazirligida ishlaganlar. Ular ham juda qo'llab-quvvatlaganlar, yo'q demaganlar, shunaqa forma kiyaman deb aytganimda, fikr bildirganimda qo'llab-quvvatlaganlar. Ular kadr sohasida ishlaganlar o'zimizni vazirlikda. Ular ham juda ko'p maslahat berarlar, ko'pincha men qo'rqib ketsam, bu hujjat, mana shunaqa hujjatlar bo'yapti, shunaqa desam, to'g'ri nasihat berib, to'g'ri yo'lga yo'naltirardilar. 2 yil erkin yollangan xodim bo'lib ishladim. Undan keyin shahodatlandim. Birinchi ish faoliyatim, formadagi ish faoliyatim shu JAR sport sog'lomlashtirish kompleksida boshladim. Orzuimga erishdim forma kiyib. Mana shu formamni kiyib birinchi marta ota-onamni yonligisiga borganimda odamlar juda ham xursand bo'lganlar. Juda faxrlanib ketganlar, qarindosh urug'larning ichiga borganda ham shunaqa mani qizim
shunaqa forma kiydi deb juda ham xursand bo'lib gapirganlar. Afsuski, hozir o'tib ketishdi onamlar ham, otamlar ham. Lekin ko'rib juda ham xursand bo'lishgan. Onamday boshimni silagan. Xudodan baxtimni tilagan. Bolam deb shamoldek tinmagan qalbi ziyo otajonimsiz. Suyadirsiz xuddi o'zimdek. Kelajagim ko'rar ko'zim deb bulbul qizim. Umri qizim deb mehri daryo otajonimsiz. Formani kiygandan keyin uni mas'uliyati bilinadi albatta. Uje formani kiyganingizda o'zida odam o'zini boshqacha sezadi. O'sha paytda buxgalteriya sohasiga ishga kirganim uchun birinchi bo'lib shu ustozim Babaxajayev Bahodir aka fino boshlig'i bo'lganlar jarda juda ko'p yo'l yo'riq ko'rsatib, ulardan ish o'rganganman. Yusupova va Don opam bo'lganlar, ular ham ancha ish o'rgatganlar menga. 7 yil Jar sport kompleksida ishladim. Ancha tajriba orttirdim, ustozlarimdan ko'p narsani o'rgandim. Endi bir xilda to'g'ri yangi ishga kelganimda adashgan paytlarim ham bo'lgan. Shu ustozlarimning tanbehi, gaplari bilan shu esimda qolgan. Ikkinchi shu xatoni qilmaslikka harakat qilganman. Undan keyin shu xizmatda qazosi bilan Tergov departamentiga kanselyariyasiga ishga o'tdim. U yerda ham ancha yil ishladim. Shu o'zim soham bo'yicha kanselyariya bo'yicha ish yuritdim. Shu keyinchalik shu turizm sohasiga ishga o'tdim. Shu ish jarayonim birinchi hujjatlar kelib tushishidan boshlanadi. Birinchi bo'lib o'zim qabul qilib olaman hujjatlarni. Ularni xatlovdan o'tkazib, ko'rib chiqib, rahbarlarga olib kiraman. Shu hujjatlar bilan ish olib boraman. Hujjat ishi juda jiddiy ish, juda javobgarligi katta, lekin o'rganib ketganman, juda ham yaxshi ko'raman o'zimni ishimni. Oyimlar meni shu turmush davomida juda ham qo'llab-quvvatlab kelganlar. Hech ham meni shu ichki ishlar vazirligida ishlayman, uy bilan ishni baravar olib borish qiyin degan narsani men sezmaganman. Chunki shu oilada ishga kirib, shu oilada nima qilganim uchun meni qo'llab-quvvatlashgan. Abdumajid akamlar bor edilar, rahmatli. Xo'jayinim akalari juda ham maslahatlar berardilar. Ular ham shu sohada polkovnik bo'lganlar. Keyinchalik bojxona qo'mitasiga ishga o'tganlar, o'sha yerdan nafaqaga chiqqanlar. Oyimlar unaqa kech kelding, vohlik kelding, ovqat qilding, unaqa narsa yo'q edi. Qo'llab-quvvatlab kelganlar shu paytgacha ham shunaqalar hozir mana 90 ga chiqdilar. Umrlari uzoq bo'lsin. Haligacha shunaqa duo qilib ishga kuzatib, yana kutib olarlar. Bolalar uchun vaqt topganman. Ko'pincha shu bolalarimni maktab majlisiga o'zim qatnashardim ko'proq. Orada adamza ham borib turardi, endi o'g'il bola bo'lishgani uchun. Katta farzandim, birinchi o'g'il farzandim 91-yilda tug'ilgan. Harbiylar oilasida turmush o'rtog'im ko'pincha ishxonada bo'lganlar, ko'proq biz ayollar katta qilganmiz. Katta farzandim Ichki ishlar vazirligini maktab internatida o'qigan. Harbiylikka yoshligida juda qiziqqan, lekin katta bo'lib bitirgandan keyin nimagadir sal uzoqlashdi, bilmadim nimaga. Hozir neft-gaz sohasida ishlaydi. Oilali, kelinim bor. Ikkinchi farzandim musiqa yo'nalishida ketgan, konservatoriyani bitirgan imtiyozli. Hozir u ham o'zini sohasi bo'yicha ishlayapti, u ham uylangan, farzandi bor. Kenji o'g'limni yaqinda noyabr oyida o'tgan yili uylantirdi. Kelinim ham bor, o'qituvchi sohasida ishlaydilar. To'rtta nabiram bor. Xudo xolisa mana katta nevaram 7 ga to'ladi may oyida. U lekin juda qiziqyapti. Xudo xolisa uni harbiy maktabiga berishga harakat qilamiz endi. Uchta o'g'ilidim, qiz farzand menga armon edi. Mana Xudoga shukr uchta kelin tushirdim, kelin emas, qizlarim. Xudoga shukr, tushunadi. Hammaligisi yaxshi. Ko'proq oyimlar uydalar, kelinlar bilan ko'proq oyimlar bo'ldilar. Hozir mana ishdan keyin boraman. Charchab borganimizda ham shu nevaralarim yugurib chiqib, buvijon deb chiqqanini o'zida uje hamma charchoqlaringiz bosilib qoladi. Hozir
shu buvi vazifasida menimcha to'laqonli bajaryapman deya olaman o'zimni. Bolalarim yoshligida ko'p shug'ullanolmaganman. O'shalarni hammasi hozir nabiralarda chiqyapti. Yoshligimdan tikuvchilikka juda qiziqaman. Hozirgi paytda ham bu hobbimga aylangan. Pardalar tikib turaman. Uydagi o'zim uyimdagi pardalarni o'zim tikkanman. Nevarachalarimga narsalar tikib turaman. Bu qiziqishim bor hali ham. Shu ishimdan ortgan holda u ishim bilan ham shug'ullanib turaman. Uyda oilam uchun tikaman. Men ham turmush o'rtog'im ham harbiy bo'lganimiz uchun bir-birimiz juda yaxshi tushunib, hozirgacha tushunib kelyapmiz. Ular nafaqadalar turmush qurganimga, xudo xolasa, mana noyabr oyida 31 yil bo'ladi. Haligacha ham bir-birimizga suyanib, maslahatlashib yashab kelyapmiz. Mana o'shda o'g'illi katta qildi, uyli joyli qildi. Shu sohaga kirib, men yo'qotish qilganim yo'q, men faqat topdim. Sevimli ishimni topdim, ustozlarimni topdim, ustozlarimdan ancha-muncha narsalarni o'rgandim. Har qanday sohada rag'batlantirilish, o'z mehnat faoliyatining yuzaga chiqayotganiga guvoh bo'lish har kimga kelgusi faoliyati davomida motivatsiya beradi. Qahramonimiz ham halol mehnati davomida ko'p bor rag'batlantirilgan bo'lsa-da, xizmat faoliyati davomidagi eng katta yutuqlardan biriga 2021 yilning 25-oktyabr, ya'ni ichki ishlar organlari xodimlari kunida qo'lga kiritgan. Shu kuni Iroda Qosimova 2 darajali benuqson xizmatlari uchun ko'krak nishoni bilan taqdirlanadi va bu kun uning hayotidagi eng unutilmas kunlardan biri edi. Sevimli ishimni qilganim uchun ish jarayoni men uchun unaqa qiyin tuyulmaydi. 22 yildan beri mana ishlab kelyapman Ichki ishlar vazirligida. Juda ham sharafli kasb deb o'ylayman. Shu yelkadagi pagonlarni ham o'ziga yarasha og'irligi bo'lsa kerak. O'shani his qilgan holda ishlab ancha tajriba orttirdim. O'zimni boshqa sohada tasavvur ham qila olmayman. Shu oilaga kelin bo'lib tushib, mana qaynotamni, qaynog'alarimni, turmush o'rtog'imni kasbini davom ettirib kelayotganimdan juda ham faxrlanaman. O'zimni baxtli oilalardan bittasi deb hisoblayman, to'laqonli hisoblayman. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol. Boq bu bir kam dunyoda kimning baxti but ayol. Qaddingni tik tut ayol, alamlaring yut ayol. Bu bir kam